Birinchi bo'lib menga o'xshab bochkani ichiga kirasizlar. Parda chiqishini qaynarlar. Mazza. O'ylamanglar, boshqa odam hijoma qilyapti. Lichna o'zim sizlarga tavsiya qilaman. Hech qachon keraksiz videoni men internetga olib chiqmaganman. Soat qaynarda 9:30 bo'ldi. Ishdan oz chiqdim. Muhiddin aka, assalomu alaykum. Blogerlar bilasizmi, anaqa reklama bilan yuradi. Assalomu alaykum. Aynan qanday yaxshimisizmi? Kim bor yoqda? Video olsam bo'ladimi? Normalmi? Geçiyorum kıyma. Bo'ldi, kiring, bolalar kutyapti. Bilasizmi nima? Masaj, hijama. Chota sal naqadar Endi bo'lish. chotga qilib olasiz, tushundiraman do'stlar, nimaligini berdi. Polni video oxirida hozir o'zim birinchi avvalo, keyin sizlarga chiroyli tushuntirib beraman. Birinchi bo'lib menga o'xshab bochkani ichiga kirasizlar. Parda chiqishini qaynarlar. Mazza. Bochkani qopqog'ini yopib, bo'yningizga polotensani yopadi, par chiqib ketmasligi uchun. Ichki musul badanga yig'ilib turar ekan. Bir narsa chiqaradi o'sha mikro musullarniki, vaqt issiqlik parga kirasiz-ku, spetsialniy belok выработкалadi badaning, o'shalar bo'lib, o'sha musullarni olib chiqarib tashlaydi. Boshqa hech nima chiqarmaydi. O'shaning uchun par kirib Konsultatsiya juda zo'r bo'ldi. Bu bochka juda bizning o'zimizning iminda musofirlarimizga kerak. Ko'rib turganingizdek 15 minut o'tirib, ostida bochkadan chiqdim. Badaningizni tutib bo'lganingizdan keyin shuni ostida yotasiz va sizni masajlikda masaj qilib boshlaydi. Issiqqina bochkali pardan chiqqandan keyin mana bunaqa masaj qilsam mazzada badaning rohat qiladi. Gap maqtashda emas-u, rosti bilan ishchilari ham juda zo'r, o'zining ishining ustasi ekan. Takoy lyoqki masajdan keyin polni badaningizni dezinfeksiya qiladi. Undan keyin esa qo'l bilan takoy masляный masajni qildi. Boya aytganimdek, ishchilari haqiqatan ham o'zining ishining ustasi ekan. Qoyil qoldim lekin. Uchinchi masaj esa bonkani o'zi bilan bo'ldi. Bu ham takoy приятный ekan. Bonkalarni ost-osta qo'yib boshladi. Podgotovka hijama. Bonkalarni qo'yib bo'lgandan keyin takoy lyoqki mayda-mayda kesib, osta bonkalarni tiq-tiq etib qo'ydi. Hech qanaqa og'riq bo'lmaydi. 2-3 minutda orqangizga mana shunaqa sizning keraksiz qonlaringiz chiqadi. O'ylamanglar, boshqa odam hijoma qilyapti. Lichna o'zim sizlarga tavsiya qilaman. Bu hijama davoga juda ko'p mashhur insonlar kelgan. Ularning ichida men ham bor. Siz kelsangiz, sizni rasmingiz ham shu yerda turishi mumkin. Muhiddin aka, mana hijamadan chiqdim. Bitta shartim bor. Agar shu narsaga xo'p desangiz, men videoni qo'yaman, to'g'risi. Agar yo'q desangiz, shuni videoni qo'ymay, pulingizni berib, shuni chiqib ketaman. Mana mendan hozir qanday obslujiv qillaringiz, qanday hijama qillaringiz, xuddi shu videoni ko'rib kelgan odamlarga ham shunaqa xizmat ko'rsatasizlar. Rozimisiz? bundan zo'r ko'rsatamiz. Bo'ldi. Keyin esa aka, mana shu videoni ko'rib kelgan 10 ta odamga hijama bepul. Agar like bilan podpiskani ko'rsatsangiz